Nimadir bo'lganda chiroqlarni yoqib qo'ygan, hech kim yo'q. Ibrohim. Ibrohim, Ha? nima san unaqa ketmadingmi? Yo'q, nima? Hamma chiqib ketgan, экстренный тревога bo'ldi-yu. Серьезно? Серьезно, ukam? Yo'q. Behazil, kir, kir xonangga. Ibrohimlar xonasiga keldim. Ibrohim, suv qancha ekan mana shu suv? 5 dollar ekan, aka. Uka, mana senga. To'rtta butilka qolgan, uka. Videodan keyin olib qo'ymaysizmi, aka? Yo'q. Hozir ochaman, aka. Chanqa deymi? E, onasini esa bir butilka suv 4 dollar. Ochdi buni nima? Mayli, kemada anaqa qolsin, ukam. Bos zamonimda yashab qolgin.